Do'stlar, biz o'sha dachani egasini topdik. Nima, kimni topdinglar? Biz sizni topdik. Yo'qolib qolibmanmi? Yaxshi, nima bo'libdi? Xavotir olma, uydagilar salom yo'llab olib, uydagilar men yo'qolib qolganim O'zingizni yo'q. bosing, aka. Ha. Nima qilyapsiz? Menmi? Men Tolg'izga kelyapman. Qishda? Qishda zo'r holatda muzdagina, yozda yura saladiniki solmaysiz, aka. Aka, qo'lingizdagi bu baklashka, paqir nimaga Men kerak? suv sepyapti dedim, yaxshi eslatib qo'y, suv sepyapti. Qoching, qoching, aka, men. Ha, Bu yerga hamma to'planyapti ekan. Telegram kanalingizni topdik. Kanal sotdi, Abbos sotib qo'yibdi. Abbos sotgan uni men. Lokatsiya orqali kelganmiz, aka. Lokatsiyani ham aytib berdim sizga. Aka, hamma to'qqizlar shu yerga to'planyapti ekan, hamma bitta joyga yig'ilyapti ekan. Yig'ilish ular nima? Aka, suv sepaylikmi birga? Aka, nima deyapsiz? Men pomidor ekib qo'ysam, pomidor hosil zo'r beradi. Keyin pomidorga tolg'izni aralashtirib berasizda, kolbasa olasizda, aka. Aka, Aka, men qarang, muncha ko'p gapiryapsiz, qiynalib ketmayapsizmi? Ha? Aka, sizni topdik, biz sizni qidirib izlab topdik o'sha joyda. Hamma yig'ilyapti ekan shu yerda, tarqab ketmayapti ekan shu yerda. Tarqamash kerak, aka. U bitta joyda nuqtada turish kerakda, aka. U tarqaversa bo'lmaydi. Manga bitta chiqadi, aka, muzlab, yo'q, qor bo'lib. Qor, ha, muzlash, qor tepalardan Aka, chiqadi. men mayadaman, kimga qarayapsiz? Men, aka, uni nuqtani ko'rib qoldim, nuqta ayollaringiz ham sovqotib muzlab, nima bo'lib qoldi? Aka, grechka yeysizmi? Aka, Ha. dachangizni bir kunga berib turasizmi? Bo'shmi, biz ham yig'ilmoqchi edik. Ha, dacha so'rayapsanmi? Tayyor yoqali. O, ikkinchi xonani ber, nima qilib? Sal qoldi.